15-20 ta o'yin bilan. Agar sizlarga ham qiziq bo'lsa, Logo klubimizda buni har bitta variantini har bir yoshga, har bitta rivojlantirishga yo'lini beramiz. Tushdimi? Ha, sharoit beriladi, shunaqa qilib talab qilinadi. И gap, dars o'tayotganingizni siz o'zingiz ko'rib turasiz. Kecha mana bunaqa ochdi, voy, bugun mana bunaqa ochdi deysiz. O'sha sizda ketdimi motivatsiya? Chunki man sehrgar emasman yoki boshqa ustozlarim sehrgar emas. Sizni o'zingizni gapingizdan, sizni o'zingizni harakatingizdan, bolangizni tutishidan chiqib ishlanadi. Ustozlarimiz ham ko'payib ketmadi, hammani o'zim chiqarganman. Qizim kelishgan, tayyor pedagoglar, o'zimni taktikamni o'rgatganman, qilgan. Manga taktikasini o'rgatganlar ishonib topib ketadi lozim, chunki manga kerak emas tashqarida taktika. Mana man sizni bolangizga ertaga kelaman, man buni o'rgatishim kerak deymanda, kelaman, bolani holatidan kelib chiqib dars o'taman. Chunki bola manga baqirib, o'yga tishlab, urib, manga mana shuni o'rgat, buni desam, man qarab sani uryapman, tishim gajillab ketyapti, shuni tuzatib ber deyapti. Rostmi? Keyin qara, уже ota тоже.